Alaykum, Mo'min aka. Alaykum assalom, Mahmud, yaxshimisan? Sog' salomatga, ishing yaxshimi? Rahmat. Shatdi bu gostinisalar bitib qoldimi? Bitib qoldi, xudo xohlasa, inshaalloh, ajoyib. Ha, qachon ishga tushadi bu yer? Xudo xohlasa, 1,5 oy tushadi uzoqqa. Ha, молодец. Bu mashin kimniki? Bu mashin meniki, xudo xohlasa. Avval yatibsiz-ku. Ay, gechda taxshi etamiz deb go'tinaga soldi. O. Ay, malol emas o'xshaydi. Hamma emas, ya. Pulni chiqarib berdilar-ku, xudo xohlasa. Молодец. Kapot bilan bufer qo'yib bersa ajoyib bo'ladi. Kichik par qo'yib bersa bo'ldi. Ha, bu yoqlarni ishatdi. Bu yoqlarni xulosa basseyn ichi qoldi, xudo xohlasa. Jon sog'lik bo'lsa. Ha, ish jonli bo'lib turibdi. Ish ajoyib, ish qizg'in. Молодец. Yani yo'llarimiz yetibmiz asta. Bu ajoyib. Ishlagan ishingizni ham ko'rsatasizmi? Ichkarida. İşler abi göreverin. Ya Rüstem mayutdin ukam ya. Oo. Ustamboy, nechiksan? Al, salom alaykum. Alaykum, yaxshimisan? Xudoga shukur. Mebel quryapsan? Ava, mebel kerak ekan. Shu qurab turibmiz. Специальный bog'atchilar mebel kelingnasidan olib keldilar ustaxonasidan. Ava. Qurab berasan katta gostinisaga mebelni. Молодец, молодец. Bitib qolibdi-ku unda. Ava, asta-asta bityapti. Молодец. Banidan ishatdi. Manilar ham xudo xohlasa o'qib kelayotir. Hali taq hammasi o'xshaydi. Zrapidění v Česku je nejméně dostupné v celé Evropě. Ustam ketyapmilar bu yerda. Ava, hali ozgina ishi bor. Chala ishlari, rakovinalar qisib, unitaz nalarni qo'yib yuborish kerak. Dushovoyni ozgina ish bor. Ish yetib turibdi xullas. Bu yoqlardan ham gapsiz. Bu yoqlarimiz yetib turibdi, ne deysiz? Ajoyib. Unda tez orada ishga tushadi. Xudo xohlasa.